Sochlaring qora, ko'zlaring qora, yulduzisan qaysi osmonning? Eslolmasang, o'zim eslatay, bolasisan O'zbekistonning. Qachon kelding bu yerga o'zi, ne maqsadda daydib yuribsan? Anchagina ulg'ayibsan-ku, qorayibsan, ozib to'zibsan. Jilg'alarsiz daryo quriydi, daryoyingni qo'yma unutib. Yur, barini eslaymiz birga, aylantiray qo'lingdan tutib. Yodingdami beshiging, o'g'lim? Undan hali hiding ketmagan. Mahallangni yo'liga qara, undan hali izing ketmagan. Qara, onang tandir yonida yopayapti sen uchun kulcha. Etagidan ajramasding-ku, sog'intirding sen uni buncha. Akang bilan uchirgan varrak bog' osmondan tusholmayapti. Opang seni sog'inib yig'lab, ishlaganin yutolmayapti. Oxirgi bor qachon eshitding to'ylardagi yor yorni o'yla? Bor xayolam do'stlaring bilan, o'rtaga tush, quloch yoz, o'yna. Hayit bayramini sog'inib oqqizding-ku ko'zing yoshini. Senga asrab charchadi yangang arafaning shirin oshini. Qara, o'sha tanish choyxona, choylashib gasht qilar keksalar. Ko'rding, otang kulolmayapti, yo'lga qarab seni axtarar. Ammang, xolang, amaking, tog'ang tarqatyapti sumalaklarni. Nahot sog'inmading, jon bolam, Navro'zdagi kamalaklarni? Safo Media. Bolam deysan, tilingda ming bor, qo'lingda dast ko'tarolmaysan. Kechirsa ham bir kun ayoling, sen o'zingni kechirolmaysan. Musofirning qadri bo'lmaydi, musofirning qabri bo'lmaydi. Musofirning musofirlikdan o'tadigan dardi bo'lmaydi. Tish qayrama, yomon dema hech seni katta qilgan vatanni. Kim deydilar eshigin tepib, beshigin buzgan odamni? Yashnamaydi novda ildizsiz, tomiring suv ichgan yerga bor. Otang qurgan yo'llarni yashnat, uy yoniga yana bir uy sol. Yaxshilik qil, yurtingni yashnat, qo'ldan berma shunday imkonni. Sen hech kimdan kam emassan, bil, bolasisan O'zbekistonni, bolasisan O'zbekistonni. Mana shunday yorug' osmon, mana shunday yigitlar, mana shunday qizlar, mana shunday qariyalar. Bu zamonni kim bir vaqtlar havas qilgan edi? Xalqimiz havas qilgan edi. Va shunday havasga kim bizlarni yetkazayapti? Faqat Yaratganimiz. Yaratganimizdan doim so'rab, mana shunday pok bo'lib ertalab so'rasak, albatta bizlarni yo'limizni ochib beradi va hech qachon hech kim mana shu yurtda, Xudoni nazari tushgan shu yurtda hech kim hech qachon kam bo'lmaydi, bolalarim. Eshitinglar shuni.